Ruxor telekanal tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlar. Tinchlik hamda xotirjamlikda ko'ngilga yaqinlarim ko'rsatuvi orqali yana sizlarga hamrohmiz. Yurtimizda esa fasllar kelinchagi bahor hukm surmoqda. Demakki mana shu ko'klamda sizga atalgan tuhfalarimiz oldinda juda ham ko'p. Demakki ko'rsatuvimizni tomosha qilish jarayonida o'zingiz guvohi bo'lishingiz mumkin. Kulgu tabassum umrni uzaytiradi deyishadi xalqimiz. Bekorga so'zlarimni mana shu fikrlar bilan boshlaganim yo'q. Sababi hozirgi inson haqida sizlarga aytib o'tsam, labingizga tabassum yugurishi bu tabiiy hol. Demakki, o'zini juda ham bir kutilmagan rollar bilan xalqimiz e'tiborida va ardog'ida bo'lgan aktyor Muhammadiso Abdulxayrov bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Rahmat, xush vaqt bo'linglar. Muhammadiso aka, suhbatimizni taassurotlar bilan boshlaymiz. Mana vodiyga tashrif buyurdingiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Umuman olganda taassurotlaringiz qanday? Endi kayfiyatlar a'lo, oliy darajada, chunki yaqin atrofda mana bayramimizga kirib kelyapti. Bahoroni kayfiyat. Mana xalqni e'tiborida siz, e'zozdasiz. Odamlar ichida ham juda ham ko'p bo'lasiz. Ko'proq ular sizga qanaqa bir savollar bilan murojaat qilishadi? Birinchi ko'rganda Endi savol bilan emas, taklif bilan murojaat qilishadi. Bitta rasmga tushaylik. Yo'ki, tatanaga nimadan dastxatingizdan qo'yib bering degan murojaatlar bo'ladi. Mayli, Xudoga shukr. Shunchalik o'shalar shu narsani men bilan rasmga tushish yoki dastxatimni olishga ishtiyoq odamlar ko'pligiga Xudoga shukr. Rahmat. Kinoga taklif qilishganda siz rejissyorlarga xayrxohmisiz yoki rol tanlaysizmi? Yo'q, men rol tanlamayman hech qachon. Menga endi o'zidan-o'zi rejissyor ham baribir aytadi-yu, "Mana rol, mana menga qaraysiz, mana shuni o'qib ko'ring, mana mana shu odamni, Abdulla aka, Afzal aka degan misolchi odam. O'shani o'qiysiz, o'shanga urg'u berasiz" dedi. Men qarayman, o'qiyman, keyin o'zimni aktyor plastilinga o'xshagan bo'lish kerak edi aslida. Muhammadiso aka, ijodkor xalqi bu ko'ngil odami deyishadi. Chunki birgina nigoh deylik, birgina xatti-harakat baribir ijodkorga o'zini bir salbiy deylik yoki ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Sizni bir ko'rishdayoq insonlar shunaqa bir fikrga borishi mumkin. Sizni xafa qilish hayotda qiyin deb o'ylashadi. Aynan siz ham tushkunlikka tushib turasizmi hayotda? Endi biz ham tirijonmiz. Albatta tushkunlikka tushamiz. Gohida ishimiz o'xshamaydi, gohida asab buziladi. Endi u tabiiy hol bo'lsa kerak deb o'ylaymi? Hammaga nasib qilgan narsa bu. Iloyim, mayli, bu ham bir ne'mat. Uni to'g'ri qarshi olish bilish kerak. Sahna bor ekan, raqobat bo'lishi bu tabiiy hol. Hamkasblaringiz orasida raqobatchilaringiz bormi? Yo'q, menda aslida raqobat, misol uchun unaqa narsaga urg'u bermayman hayotda. Bitta narsaga urg'u beraman. Men bilan ishlaydigan aktyor zo'r, aytaylik, professional aktyor bo'lsa, o'sha bilan mazza qilib ishlayman. Bu raqobat degan hamkasblaringiz bilan ham hech tortishib turasizmi? Bo'ladi, bo'ladi, ijod bor joyda endi bo'ladi. U bitirsa desangiz, u yoki tushunmaydi yoki xohlamaydi, u misol uchun u bu ham tabiiy hol. Buni ham bu unaqa ja bir anaqa bir katta bir muammo degani emas. Bunga yengil qarash kerak. O'sha muammoni yechimini yechishga harakat qilish kerak. Endi bo'ladi, bahslashib qolamiz. Endi haligi sammanga ham borib qolamiz. Endi ish bor joyda bo'ladigan narsa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Har bir insonni o'ziga yarasha fe'l-atvori bor. Sizcha hayotda kechirimlimisiz va qanday xatoni hech kechirib bo'lmaydi deb hisoblaysiz? Voy, endi kechirib bo'lmaydigan ishlar ko'p. Lekin men o'zicha haligi ichimda ko'p saqlab turadigan odamman deb ayta olmayman. Endi ja haddan ziyod o'tkazib yorsa, haddan ziyod bir o'zini haligi ko'ngil og'ir botadigan narsa bo'lsa, uni endi bilmadim, uni endi vaqt ko'rsatadi. Lekin menda hali beri unaqa narsa bo'lmadi. Har bir insonni bo'sh vaqti bo'ladi. Kimdir bo'sh vaqtida futbol o'ynasa, yana kimdir televizor tomosha qiladi, yana kimdir kitob mutolaasi bilan band bo'ladi. Shaxsan o'zim bo'sh vaqtini ko'proq kitob mutolaasi bilan band bo'laman. Donishmandlardan birini shunday bir so'zlar bor: "O'zimdagi barcha yaxshi fazilatlar uchun men kitobdan minnatdorman" degan. Sizchi, hayotda kimdan minnatdorsiz? Shunchalik nafas olib, nafas chiqazib qo'yganiga, ko'rsatib qo'yganiga, tanitib qo'yganiga, shunchalik mana yurtimiz tinch. Xohlagan narsamizni mana men ijodkorman, ijod qilishimga imkon ko'p. Shunchalik imkon berib qo'yganiga shukr. Muhammadiso aka, mana hozir omadingiz kulgan vaqt. Atrofingizda juda ham ko'plab insonlar xayrixoh.
ayrim hamkasblarni qiya qarashlarini sezasizmi ijodingiz davomida? Kimgadir yoqasiz, kimgadir yoqmaysiz, kimdir g'ayri ko'z bilan qaraydi, kimdir to'g'ri ko'z bilan qaraydi, kimdir shukrona ko'z bilan qaraydi. Endi u nima deysiz endi, bu bor ekan, bo'lar ekan. Kimgadir yoqasiz, kimgadir yoqmaysiz. 100% hammaga yoqish bu qiyin masala bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu tarixda unaqa odam bo'lmagan. 100% hammaga yoqadi, zo'r ekan deydigan kimgadir bo'ladi. U men u narsaga juda ko'p urg'u berib, siqilib, tushkunlikka tushadigan aqam yo'q. Chunki ko'p narsani kulib yengishga harakat qilaman. Yana bir savolim, yosh aktyor hamda aktrisalarni qaysi birini ijodiga befarq emassiz? Sizningcha qaysi biri o'z rolini maromiga yetkazib o'ynay oladi deb ayta olasiz? Ya ko'pchiligi men hozir aynan bir aktyor yo aktrisa to'g'risida gapira olmayman. Ko'pchiligi hozir bitta narsa xursand qiladigan taraf bor, harakat qilishyapti ko'pchiligi. Masalan, men bir rolni yaxshi o'ynashga harakat qiladi yoki men manaqani yaxshi nima qilishga harakat qiladi. O'sha harakatda katta gap bor-da. Harakat qilmasdan o'tirib, o'zidan o'zi mana shuncha ish qildim-u, nimaga hech kim meni bilmayapti deganlarni uncha tushunmayman. O'zi hech nima qilmagan. Endi katta xatosi ham, eng katta xatosi ham o'sha harakat baribir qilish kerak. Endi harakat qilgandan keyin har doim o'xshaveradi bu ishingiz, harakat qilgan ishingiz degani emas. Yo'qda o'xshamaydi, yo'qda o'xshaydi. Endi o'sha maktab. O'sha maktab o'xshamadimi? Nimaga o'xshamadi? O'shani izohini ochish kerak. O'xshadimi? Nimaga o'xshadi? O'shani izohini ochib, sekin-sekin bu valiga tajriba, boyiga hammasi o'zi ma'lum joyga tushirib qo'yadi. Bilamizki, yillar o'tgani sari inson o'zi uchun ma'lum haqiqatlarni anglab yetaveradi. Sizningcha o'z kasbingizda anglab yetgan haqiqatingiz bu nima? Ustozim Mark Vail aytgan, sahnada yashagan, sahnada o'ynamagan, yashagin deydi. O'sha men hozir o'zimni tajribamdan kelib chiqqanda, misol etaylik, sahnada kamerani oldi, ko'proq yashashga harakat qilaman, o'ynashga emas. O'shaning uchun o'shanga mana men haligi aniq bildim o'sha narsani. Lekin bu degani, hali ko'p hamma narsani 100% bilib oldim degani emas. Baribir o'sha aytganlarimizdan ustozimiz, mayli oxirat obod bo'lsin, olamdan o'tib ketganlar ustozimiz. Lekin o'sha aytgan to'g'riligini mana angladim. Navbatdagi savolim balki sizning kayfiyatingizni birozgina tushirishi mumkin, lekin men kayfiyatingizni tushirishni aslo xohlamayman. Xalqimiz orasida kino filmlaringizni ayrimlarini bachkana deb e'tirof etadi. Rejissyorlar tomonidan ssenariy bergan vaqtidan shu ssenariyni o'qiyotgan vaqtingizda deylik, siz ham mana shu kino filmlarini bachkana ekanini sezasizmi? Yo, endi u bachkana deydigan odamlar ko'p. O'sha bachkana deydigan odamlar meni o'rnimga o'tirsin, bachkana emas qilib ko'rsatsin meni obrazim, men qoyil qolaman. Endi birovni xatosini topish oson-da, lekin kelib ko'mak berib yordam berish hali unaqasini ko'rmadim. Xatoni topish oson, hamma xatoni topib o'tiradi, lekin kelib bir yordam berib bir anaqasi yo'q. Endi xohlaysizmi xohlamaysizmi, komediya aslida sal bachkanalikdan iborat topgan, baribir xohlaysizmi xohlamaysizmi o'shanga kelib taqaladi, o'shanga kelib taqaladi. Endi bachkana degan so'zcha haligi urf bo'lib qoldi bizani nimamizda. Endi bitta narsadan qo'rqsanman, kameraga qarab gapiraman, mevali daraxtga albatta tosh otiladi. Mevasiz daraxt. Har bir insonni hayotda o'zini boqishi deylik, o'zini fe'l atvori bor. Sizni hayotda juda ham kam xafa bo'ladigan inson deyishadi. Chunki rollaringizda doim tabassum qilasiz. Hazil mutoyibalar bilan xalqimizni ko'ylini egallaysiz. Hayotda qandaysiz u? Aynan ijodda qandaysiz? Men hayotda komikman deb ayta olmayman, lekin hazilgacha men hazilsiz, kulgisiz yasha olmayman. Baribir kulgini, hazilni yaxshi ko'raman albatta. Lekin men o'zimni komik aktyor deb his qilmayman o'zimni. Ya'ni ko'p misol uchun aytaylik, o'ynagan kinolarim aksariyat bir 90%, 80% komediya bo'lsa, bor orasida jiddiy kinolarimiz ham bor, obrazlar yaratganmiz. Lekin komediya aktyor deb bilmayman, chunki men aktyorman. Menga vazifa beradi, o'shani o'ynab berishim kerak. O'sha vazifani, demak, o'sha komediya ko'proq menga murojaat qilgan bo'lsa,
ko'proqchi komediyada sal aytaylik endi zo'r o'xshagan bu master sal pal mundoqdir u, lekin o'sha sal pal o'xshaganligi uchunmi ko'proq murojaat qilishadi. Endi misol drama kinolarida ham o'ynashni xohlaymiz, lekin chaqirib turishadi. O'ynab o'ynaganmiz ham drama kinolarida. Endi balkim komediya ko'proq yaqinroqmikin mani tabiatimga, balkim o'zi hayotda bar hazilkashroqman, unaqa jiddiy yasab olish yomon ko'raman. Tabiiyroq bo'lishni xohlayman. Tabiatim shunga muannan bo'lganligi uchun ham balkim komediya ko'proq menga murojaat qilsa kerak deb o'ylayman. Eng kulgusiz, boyagi yana ikkinchi marta qaytaraman, kulgusiz yashayolmayman. Balki kulib turishni yaxshi ko'raman. I albatta hamma muxlislarimiz kulishini xohlaydi. Suhbatimiz so'ngida har bir dasturimizga tashrif buyurgan mehmon so'nggi bir daqiqalarda bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz uchun, xalqimiz uchun chiroyli bir tilaklarni izhor qiladi. Hozir mana shu imkoniyatni sizga ham taqdim etmoqchiman. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga qandaydir bir yuragingizdagi so'zlar bo'lsa, marhamat, imkoniyatdan foydalanishingiz mumkin. Ruxsor televideniyasi, Ruxsor telekanaliga avvalambor barkamonli omad tilayman. Ilohim zo'r bo'lib yuringlar, zo'r ko'rsatuvlar. Mana shu nafaqat O'zbekiston, jahon miqyosiga chiqib, jahon muxlislarini aytaylik lol qoldirishga muyassar bo'lib yuringlar ilohim. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlarning telekanalingizga omad tilaymiz, barkamonli tilaymiz. Xo'p, yana keyingi safarlarda yana ko'proq uchrashib, sizlar bilan hamsuhbat bo'lishimizni orzu qilib qolamiz. Sizga ham bugungi tashrif uchun tashakkurimizni bildirib qolaman. Rosti suhbat juda ham bir qiziq bo'lganda vaqt qanday o'tganini sezmay qoldim. Haqiqatan ham hayotda ham juda ham oq ko'ngil insonligingizni bugun ko'rsatuv davomida anglab yetdim. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa ko'ngilga yaqinlarim ko'rsatuvining navbatdagi soniga mana shu daqiqalarda yakunlaymiz. Hamisha hayotda topganimiz yaxshilik bo'lsin, yo'qotganimiz yomonlik bo'lsin. Kelgusi ko'rsatuvimiz esa bundan qiziq